Demak, e'tibor markazimizda Saudiya Arabistoni va O'zbekiston U15 terma jamoalari raqobati o'yindan oldin har ikkala jamoa vakillari, murabbiylar shtabi, futbolchilar, zaxiradagilar bir-birlariga omad tilashmoqda. Biz ham albatta O'zbekiston U15 terma jamoasiga mana shu bahsda omad tilaymiz. Sababi mana bu o'yindagi natija, g'alaba ularga juda ham kerak. Omad ham qaysidir ma'noda bugun klub boqishi kerak bo'ladi. İlk turda vakillarimiz Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasiga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Dastlab ikkita gol o'tkazib, keyin hisobni qisqartirgan Islombek Ismoilov shogirdlari parallel o'yinda Saudiya Arabistoni va Montenegro durang natijasini qayd etgan bir-bir. Musobaqa jadvalida ayni holatda Birlashgan Arab Amirliklari yetakchi, Saudiya Arabistoni va Montenegro mos ravishda 2-chi va 3-chi o'rindan joy olgan. O'zbekiston vakillari hozircha guruhda eng so'nggi o'rinda qolishayapti. Lekin o'ylaymizki, barchasini o'nglab olishga vakillarimizning Islombek Ismoilov shogirdlarining kuchi yetadi. Har ikkala jamoa vakillari istalik uchun suratga tushib olishmoqda. Yashil rangli libosda Saudiya Arabistoni o'ynaydi. Bugun ular rasmiy mezbon sifatida qayd etilgan. O'zbekiston vakillari oq rangli sport liboslarida harakat qilishadi. Asta-sekin jamoalar tarkibiga e'tibor qaratsak bo'ladi. Dastlab mezbon sifatida qayd etilganlardan boshlasak, Saudiya Arabistoni darvozada birinchi raqamda Muhammad Turki Al-Otaybi, o'yinchilar 4 Mishal Ad-Dawsari, Mishal Ad-Daud, 6-chi raqamda Said Ad-Dawsari, 8 Rad Ali Al-Shamrani, 10-chi raqamda Abdul Rahman Sufyani, 13 Muhayyid Salim, 16 Ahmed Ashi, 17 Bart Al-Harbi, 18-chi raqamda Abdulaziz Al-Favas, u jamoa sardori. 23 Ahmed Abad Robal Nabe, 24-chi raqamda Salim bin Solih. Jamoa bosh murabbiy fransiyalik mutaxassis Stefan Seland. Stefan Seland tajribali murabbiylardan biri. Demak, Saudiya Arabistoni yoshlar tizimida ishlamoqda. O'zbekiston terma jamoasi tarkibiga e'tibor qaratamiz. Darvozamizni bugun birinchi raqam ostida Ibrohim Shokirov qo'riqlaydi. U jamoa sardori. 3 Muhammad Yusuf Fayzullayev, 5 Mo'minjon Shuhratov, 6-chi raqamda Sardorbek To'lagan Mirzayev, 13 Jamshidbek Rustamov, 15 Behruz Said Murodov, 16 Muhammad Ali Musaxonov, 4-chi raqamda Mo'minxon Bahodirxonov, 8 Abdusamad Saidov, 7 Sadriddin Hasanov, 10-chi raqamda Muhammad Habibullayev harakat qilmoqda. Jamoamiz bosh murabbiyi Islombek Ismoilov. Hozir vakillarimiz ilk daqiqadan hujumga o'tishga harakat qilishmoqda. Shu holatni ko'rib olamiz, keyin hakamlarga ham to'xtalamiz. Bahsni Farrux Yansurov boshqarib borayapti. Unga qanotlarda Islom Azizov va Shohrux Azamov yordam bermoqda. 4-chi hakam Ma'murjon Ilhomov. Komissar Yoqubjon Sohibov, nazoratchi Timur Abdullayev. Aytib o'tdim, Saudiya Arabistoni terma jamoasi birinchi turda 1-1 hisobidagi durang natijasini qayd etgan. Hozir esa vakillarimizning o'ng qanotdan tashkil etayotgan hujumini ko'rish imkoniyatiga egamiz. Said Murodov to'pni ichkariga o'tkaza olmadi. Bugun Islombek Ismoilov shogirdlarini maydonda 4 2 3 1 ko'rinishda joylashtirgan 4 himoyachi, 2 tayanch zonasidagi futbolchi. Hujum ortida Saidov o'ynamoqda, chapda Hasanov, Rustamov, o'ng qanotda Fayzullayev markaziy hujumchi 3-chi raqam ostida. Va hozir chiroyli harakatlar chap qanotda namoyish etildi-yu, lekin saudiyalik himoyachilar ham to'pni qaytarishmoqda. 2-chi temp bor mana shu hujumda. To'p maydonda qolyapti. Hozircha ichkariga pas ko'rmadik.
bugün himoyamiz Mo'min Jon va Mo'min Xonga ishonib topshirgan, biri Bahodir Xonov, biri Shuhratov. Chap qanotda Muhammad Ali Musaxonov o'ynamoqda. O'ng qanot himoyamizda Behruz Said Murodov. Said Murodov dastlabki daqiqada faollik ishlatgandi 15-raqamda. Hozir esa Saudi Arabistoni terma jamoasi o'yin qanotdan hujumga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Subyani pas bermoqchi edi. Vakilimiz to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Demak, joylashuvni yakunlab qo'yaman. Bu haqdagi ma'lumotni aniqrog'i To'lagan Mirzayev va Habibullayev tayanch zonasida, Abdusamad Saidov hujum ortida 8-raqam. Sadriddin chap qanot yarim himoyada, Sadriddin Hasanov o'ng qanotda, Jamshidbek Rustamov to'p surayapti. Aytib o'tganimdek, Muhammad Yusuf Fayzullayev markaziy hujumchi 3-raqamda. Hozir oxirgacha kurash olib borildi. Darvozabon Al Otaybi to'pga chiqib kelib, Muhammad Turki Al Otaybi to'pni ushlab olmoqda. Albatta, mana bunday muhim turnirlar yosh futbolchilar uchun tajriba orttirib olishga yordam beradi. Xatolardan kerakli xulosalar chiqariladi. Gap natijada emas, gap o'sha o'yinni yo'lga qo'yib olishda. Va albatta bo'lajak raqiblar ham o'rganiladi. Keyinchalik rasmiy musobaqalarda, Osiyo chempionatlarida bu yigitlar yana to'qnash kelishadi. Endi aksariyati mana shu yigitlardan tashkil topiladi. Baribir yoshlar o'rtasidagi terma jamoalarda tarkib o'zgarib turadi. Kimdir pasayadi, kimdir yaxshiroq o'yin namoyish etadi va tarkibdan joy oladi. Bugun ham o'zgarishlar bor. Islombek Ismoilov maydon chetida shogirdlarga ko'rsatma bermoqda. Islombek Ismoilovni juda yaxshi bilasiz. Futbolchilar oilasidan o'z vaqtida o'rtacha tarkib bilan Yaponning Turon klubini yuqori ligacha, yuqori liga, ya'ni Super ligacha olib chiqdi. Super ligaga qadar jamoani boshlab bora oldi. Keyinchalik Turondan ketdi. Va O'zbekiston terma jamoalari tizimiga kelib qo'shildi. Yoshlar bilan ishlagan. O'sha Turon Pro ligada muvaffaqiyat qozonganda, quyi ligalarda yaxshi o'yin namoyish etganda, aynan yosh tarkib bilan natija ko'rsatgan Islombek Ismoilov. Va respublikaning mana shu yosh toifasida eng yaxshilar bilan ishlash imkoniyati unga berilyapti. U15 toifasi. Hozir vakillarimiz maydon markazidan chap qanot orqali hujumga o'tishga harakat qilib ko'rishadi. Yaxshi, kirib borilmoqda. Pas beriladimi? Hakam qo'pollik qayd etayapti. Qanotga yaqin bo'lgan hududdan hozir jarima to'p tepish imkoniyatiga egamiz. Ikkinchi turning yana bir o'yini Birlashgan Arab Amirliklari va Chernogoriya o'rtasida bo'lib o'tgan, ancha qiziqarli gollarga boy o'yin bo'lgan haqida ma'lumot berildi. Hozir esa keling, mana bu jarima to'pini ko'rib olaylik. Bizda doim yaxshi ijrochilar bo'lgan. Hakam ruxsat bermoqda. To'p ko'tarildi. Kim zarba beradi? Zarba berildi va hisob ochilmoqda. Vakillarimiz tezkor gol kirita olishdi. Standartdan hozir bosh bilan zarba yo'llanmoqda. Bruno, yaxshi, mana bu gol kerak edi. Kim 6-raqam adashmasam yo 5-raqammidi? Aniq ko'rinmadi. Demak,
Hozir aniqlik kiritib olamiz. Gol muallifini bilib olamiz. Bruno, yaxshi start. Mana shunday davom etish kerak. Himoyachilarimiz hozir oldinga o'tishdi va kerak vaziyatda jamoamizga naf keltirishmoqda. Sardorbek Tulagan Mirzayev gol muallifi. Va hozir uzoqdan yo'llangan zarba xavfli chiqdi. Ehtiyot bo'lish kerak. Saudiya Arabistoni va O'zbekiston 0-1 vakillarimiz oldinda. Yaxshi start, mana shunday davom etish lozim. Tezkor gol juda ham muhim. Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi qiyin o'yindan keyin bu albatta ishonch beradi. Yana bir hujum. Bu safar hakam qo'pollik qayd etmadi, o'yinni davom ettirishga ruxsat bermoqda. Darvozabon chiqib keladi. Shokirov. Ibrohim Shokirov o'z o'rnida oldiroqqa chiqdi va to'pni ushlab olyapti. E'tibor qarating, Islombek Ismoilov shogirdlari pastlari bilan himoyadan chiqmoqda. Hozir esa oldingi chiziqqa to'p yetkazib berildi. Darvozabon himoyachilar orqali o'ynalmoqda. Darvozabon, markaziy himoyachilar bu zamonaviy futbolning talabi. Darvozabonning ham to'p bilan yaxshi harakat qila olishi va o'zbek futbolida mana shunday darvozabonlar ko'payib boryapti. U23 terma jamoasida ham bor, undan keyingi yosh toifalarida ham shu darvozabonlarimiz oyoq bilan yaxshi harakat qilishadi. Mana shunday maktab shakllanyapti aslida. Hozir yana bir hujum, yana yuqoridan pas, himoyachi to'pni qaytardi. Davom etsa bo'ladi, bosimni kuchaytirish kerak. Qisqa uzatmalar bilan hozir o'ng qanotda raqibni bosimda ushlayapmiz. Afsuski hozir oyoq biroz sirpanib ketdi. Natijada to'pni egallab olish imkoniyati qo'ldan boy berilmoqda. Rustamov. Yon chiziqdan Salim to'pni o'yinga kiritib beradi. Muhayyid Salim. Ancha bo'y baland futbolchi ekan. E'tibor qarating, ikkinchi qavatda yaxshi kurashar ekan Salim va aynan u hozir to'pni uzoqlashtirdi. Mana endi ehtiyot bo'lish kerak. Raqibning hujumi maydon markazi osonlik bilan bosib o'tildi. 3 futbolchi oldinga intilyapti. Saudiya Arabistoni terma jamoasida himoyachilarimiz esa ishonchli o'ynab to'pni uzoqlashtirishdi. Lekin hali to'liq xavf bartaraf etilmadi. Yana bir imkoniyat bor raqiblarda. Yaxshi, yaxshi. Xotirjamlik saqlab turilibdi. Bu muhim. Bu kerak. Lekin mana bunday imkoniyatlarni ham maksimal darajada raqibda kamaytirish lozim. Ba'zida biroz ishonib qolish ko'rinayapti himoyachilarimiz bir-biriga ishonib qolish. Hozir hakam biroz pauza ushladi, kimlardir suhbatlashib oldi, ko'proq menimcha Saudiya Arabiston terma jamoasi vakiliga borib gapirdi. Va uchrashuv davom etadi. Yon chiziqdan to'p tashlab berilmoqda. Foul pressing. Lekin hududlarni esdan chiqarmaslik kerak. Texnikasi yaxshi futbolchilar bor ekan Saudiya Arabiston terma jamoasida ham.
Alfavas, Ad-Dawsarini ko'ryapmiz. Ahmet Ashi hujumdagi futbolchi hamancha yaxshi taassurot qoldirgan edi birinchi bahsda. Hozir qo'pol ishlatildi maydon markazida. Altıncı rakam ostadaki Ad-Dawsari nohaq. Said Ad-Dawsari. Fol yok mu? Hakem oyunu devam ettirişke ruhsat bermoqda. Mayli bunga ham rozimiz. Uzoqdan yollangan zarba. Yomon çıkmadı. Mo'minjon hozir. Oldinga o'tdi ve topni darvozaga yo'llashga harakat qildi. ...15 yoshlilar time 40 daqiqadan iborat bo'ladi. 40 daqiqadan ikkita time. Hozir esa Saudiya Arabiston terma jamoasi futbolchilari jarima maydoniga kirib kelishdi. Biroz palapartishlik ko'zga tashlandi. Yaxshi darvozabon Shokirov to'pni egallab olyapti. Zarba, yakuniy zarbaga bermasa bo'ldi. Said Murodov yaxshi pas oldingi chiziqqa. Oh, ozgina Fayzullayev topni o'ziga to'g'rilab olishga kech qoldi. O'ng qanotimiz ancha faol ekanligini ko'ryapsiz. Behruz Said Murodov, Rustamov yaxshi harakat qilishyapti va hozir yana bir imkoniyat. Yana yuqoridan pas, imkoniyat, zarba kerak. Kim zarba yo'llaydi? Zarba bosh bilan himoyachi topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Zo'r imkoniyatdan hozir foydalana olmadik. Ah! Muhammad Yusuf. Jamoadoshlar yaxshi harakat qilishdi. Paxtakor stadioniga yig'ilganlar vakillarimizdan yana bitta gol so'rashmoqda, talab qilishayapti. Imkoniyatlar bo'lmoqda, eng muhimi. Uchrashuvning 16 daqiqasi davom etyapti. Eslatib o'taman, Mirabror Usmonov xotira turniri. Ikkinchi tur O'zbekiston Saudiya Arabistoniga qarshi bahs olib bormoqda. Toshkentdagi Paxtakor stadionida bo'lib o'tyapti mana shu o'yin. Biz Sport telekanali va UFA Media hamkorlikda mana shu o'yinni sizning e'tiboringizga taqdim etmoqdamiz. Yana bir standart. Yana burchakdan topni yetkazib berish imkoniyati bor vakillarimizda. Aynan mana shu qanotdan faqat jarima zarbasidan top kiritgan edik. Bu galchi. Top yuqoridan ko'tarildi. Afsuski zarbaga qadar futbolchimiz yetib bora olmadi. Keyin esa hujumda qo'pollik qayd etilayapti. Standart vaziyatlarda deyarli barcha oldinga o'tmoqda, ayniqsa markaziy himoyachilar.
6-chi raqam ostidagi Sardor Bek biroz oldin qo'ydan buzgan edi. To'lagan Mirzayev. Futbolchimizdan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Saidovdan to'rt himoyachi sinxron harakat qilyapti raqib oldinga o'tganida. Bu borada Islombek shogirdlari ko'rsatma bermoqda. Bir-birini tushunishi, chiziqni ushlay olish juda ham muhim. Hozir qo'pollik yo'q, davom etsa bo'ladi deb o'ylagan edim, yo'q, hakam qushdagini chaldi. Eslatib o'taman, uchrashuvni Farrux Yansurov boshqarib bormoqda. Mana endi Saudiya Arabistoni terma jamoasida jarima zarbasi tepish imkoniyati. Yuqoridan ko'tarildi bosh bilan zarba va darvozabon Ibrohimbek mana bu olqishlarga sazovor harakat qildi, to'pni ushlab oldi. Zarba ham juda bir xavfli bo'lgani yo'q, buni ham aytib o'taylik. Birinchi taymning yarmi ortda qolyapti. Hisob 0-1. Markazda to'p uchun kurash. Yakka kurashda Addousar ancha yaxshi ekan. Hozir to'pni olib qo'ydi. Xavfli vaziyat. Hududni yopish kerak. O'tkir burchakdan yo'llangan zarba ikkinchi harakatda. Yana Shokirov to'pni yallab olyapti. Shokirovga so'nggi daqiqalarda ish ko'paydi. Bu himoyachilarga savollarni keltirib chiqaradi. Ayniqsa qanot vakillari. Hozir oddiy vaziyatda to'pni o'tkazib yuborishdi. Chap qanotda Muhammad Ali Musaxonov o'ynayapti terma jamoamizda. Endi yosh yigitlar, endi tanib boryapmiz bu yigitlarni. Hozir esa jarima maydoni tashqarisidan zarba yo'llash imkoniyati bor edi. Keyin to'p olib kirildi. Himoyachilar hushyor. Bosimni davom ettirish kerak. Hujumda qo'pollik. Sadriddin Hasanov oxirgacha to'p uchun kurash olib bordi chap qanotda. Sariq kartochka. Hozir kimga? Aynan Hasanov adashmasam 7-chi raqam. Sadriddin Hasanov hakam tomonidan ogohlantirildi. Uchrashuvning 21-chi daqiqasida. Uchrashuvdagi birinchi sariq kartochka. Mana ikkinchisi. To'p bilan oldinga o'tayotgan futbolchini to'xtatib qolganligi uchun Saudiya Arabiston terma jamoasi himoyachisiga sariq ko'rsatildi. Uchinchi raqam Muhayit Salim. Jarima zarbasi jonli devorda. 4 nafar futbolchi, hakam ruxsat berdi. Ancha noaniq zarba.
Rustamov to'pni aylantira olmadi. Jamshidbek Rustamov. Endi jonli devorning yon tomonidan o'tkazishga urinib ko'rdi. Uzoq burchakka o'xshamadi. Mayli, bo'lib turadi. Golni urib olgach, Islombek Ismoilov shogirdlari biroz tempni pasaytirishdi. Dastlabki daqiqalardagi faollikni ko'rmayapmiz. Bu yog'iga raqibni qarshi hujumda ushlashga urinsa ham bo'ladi. Lekin ikkinchi tomondan Saudiya Arabistoni ham tavakkal qilib oldinga o'tib ketmayapti. Doimiy ikki futbolchi markazda qolmoqda. Hozir yana bir qo'pollik. Taktik foul. Raqibni qarshi hujumga qochib ketmasligini ta'minlash maqsadida ham Stefan Silent shogirdlari foul qayd etishdi. Aldaud chap qanotga Salim Muhayit Salimda hozir darvozabon xatoga yo'l qo'ydi, to'pga yetib borib zarba yo'llasa bo'lardi, lekin himoyachi ham ulgurdi. Yana bir imkoniyat, bu safar Al Otaybi to'pni ushlab olmoqda. Himoyachi va darvozabon bir-birini tushunmay qolgandi. Bosim o'tkazsa, raqib orqa chiziqda xatolarga yo'l qo'ymoqda. Rustamov topni chap qanotga o'tkazdi. Markazda ham vakillarimiz bor ekanligini ko'ryapmiz. Hozir esa darvozabon oldiroqqa chiqdi va topni ushlab olyapti. Hasanov ham hujumda Fayzullayevni yaxshi qo'llab-quvvatlayapti. Kerak vaziyatda markazlashmoqda va himoyaga ham qaytayapti. Himoya hujum balans ushlanyapti. Hozir esa markazda biroz bo'shliq yuzaga keldi. Bundan raqib foydalanib to'pni nazorat qilmoqda, barchasi joyida. Ta'qib kuchaytirildi va to'p olib qo'yilmoqda. Yana chap qanot Saudiyada xatoga yo'l qo'ydi, biznikilar esa bundan foydalanib qolishdi. Oldingi chiziqqa pas. Bitta to'p uzatish bilan Muhammad Yusuf Fayzullayevning sheriklari olg'a boshlashga intilyapti. Lekin uni muntazam ikki himoyachi qo'riqlamoqda. Raqib unga yaqinroq o'ynayapti. Ayniqsa 4-chi raqamdagi Aldaud. Mishal Daud Fayzullayevga alohida biriktirilgan ko'rinadi, chunki
Koyup yiborma yaptı hücumcumuzla. Toshkentdagi ikkita stadion. Paxtakor, Bunyodkor. Shuningdek, Toshkent viloyatidagi Do'stlik stadioni mana shu uchrashuvlarni qabul qilmoqda. Oldinda 3-chi tur o'yini Chernogoriyaga qarshi bahs. Bu uchrashuvni ham o'tkazib yubormang. Hozir esa himoyaga e'tibor qaratish lozim, yaxshi. Futbolchilarimizni orqa chiziqda bir-birini qo'llab quvvatlashi ancha ma'qul kelyapti. Bir o'tkazsa ikkinchisi unga yaqin joylashgan sug'urta qilmoqda va hozir hujum o'ng qanotga pas. Oh, to'pni to'xtatib qola olmadi Jamshidbek Rustamov. Pas ham kuchliroq bo'ldi. Markazda chiroyli harakatlarni ko'rdik, keyin o'ng qanotga pas berildi. Yana davom etamiz. Mana bunday o'tib ketishlar yaxshi amalga oshirilmoqda. Zarba ham yo'llandi. Va bu safar ham darvozabon to'pni egallab oldi. Undan oldin himoyachining ham xalaqit bergani biroz turtib yuborgani ta'sir qildi. Mana endi Saudiya Arabiston terma jamoasining hujumi. Darvozabonimiz o'z o'rnida. Biroz oldin Muhammad Habibullayev jarima maydoniga kirib borgandi. Darvozabonga to'p qoldirilmoqda. Al Otaybi uzoqlashtirdi. Mo'minjon Bahodirxonov, Mo'minxon Bahodirxonov ikki markaziy himoyachimizni Xon va Jon qismi o'zgacha, boshqacha, qolgani bir xil Mo'minjon, Mo'minxon. Buni aytib o'tdik. Va hozir xavfli nuqtada qo'pollik ishlatilmoqda. Jarima zarbasi belgilanyapti. Muhammad Ali Musaxonov endi qanot vakilimiz qoida buzishga majbur bo'ldi. Darvozabon jonli devorni o'rnatdi. Jarima zarbasi. To'p yo'llandi, yaxshi. Shokirov xotirjam. Ronaldo uslubida ortga qadam tashlab keyin tepildi. Cristiano Ronaldo mana shu yurtda o'ynayapti. Mana bu yigitlarning ko'z o'ngida harakat qilmoqda. Lekin chap oyoqda tepdi. Taqlid bora. Endi butun dunyoda yoshlarda taqlidlar bor. Messiga ham, Ronaldoga ham. Biznikilar ham balkim ko'rsatib qolishar. Gol urishsa. Messini yangicha gol nishonlashlari paydo bo'ldi. Ularni ko'rarmiz balkim. Xullas, yoshlar trenddan chetda qolishmaydi.
taxminan yana 10 daqiqa qolyapti birinchi taym yakuniga qadar. Tarvoza bu topni o'yinga kiritib beradi. Qanot vakillarimiz topni nazorat qilishdi. Baribir bitta golli ustunlik bu qaltis hisob, istalgan vaziyatni yo'qqa chiqish mumkin, imkon qadar mustahkamlab qo'yish kerak. Ayniqsa ikkinchi taymda jismonan charchoq bo'lgan holatda xatolar ko'payadi. O'zbekiston terma jamoasi fan klubi a'zolari Paxtakor stadionida yosh yigitlarni qo'llab-quvvatlashyapti. Eshityapsiz-a? Ancha faollik bilan qo'llab-quvvatlashmoqda. Va mana bu yigitlar ham terma jamoa libosini, uning mas'uliyatini va zavqini his qilishmoqda. Hozirgisi Saudiya Arabiston terma jamoasining hujumi chap qanotda hanuz raqib to'pni saqlab turibdi. Oxirgacha ta'qib qilindi va to'p olib qo'yilmoqda. Endi qarshi hujum bo'ladimi? Yaxshi pas amalga oshirilgan edi, lekin Fayzullayevga qadar o'tmadi. Davom etsa bo'ladi. Qarang, ular ham, ya'ni saudiyaliklar ham erta pressingni qo'llashyapti. Nihoyat himoyadan to'p olib chiqildi. Eng yaxshi himoya hujum. Oldingi chizig'da to'pni saqlayverish kerak. Yuqoridan pas, o'tdi, zarba kerak, zarba! Darvozabon to'pni qaytarmoqda. Qanday imkoniyat? Jarima maydoni ichidan yo'llangan zarba. Muhammad Turkiy Alotaybi jamoasini qiyin vaziyatdan olib chiqdi. Saudiya Arabistoni terma jamoasi darvozaboni raqib xatoga yo'l qo'ydi. Himoyachilar o'tkazib yuborishdi va posbon o'zini ko'rsatmoqda. Burchak to'pi standart. Birinchi taymda yetarli imkoniyatlar bo'ldi menimcha. O'sha murabbiy to'pni darvozaga qadar olib borishga mas'ul o'yinni qurishda deb aytib o'tiladi. Bu borada demak Islombek yaxshi ishlayapti. Nechta imkoniyat yuziga keldi. Faqat hozircha bitta gol ko'rdik. Bu ham standartdan. Musaxonov to'pni o'yinga kiritib bermoqda. Foul. Jarima zarbasini vakillarimiz ijro etishadi, o'ynab yuborishdi. Va yana o'y qanotga pas. Rustamov. Mana bunday kesib uzatilayotgan to'plarni doim ham egallab olishning imkoniyati bo'lmayapti. To'pni to'xtatish, paslar, hududga ochilish
Bu borada işlenmeler bor ikkalligi ko'zga tashlanayapti yaptı O'zbekiston terma jamoasida. Endi Saudiya Arabistoni o'ylayman ki ancha jiddiy raqib. Ve o'zlarini yo'qotib qo'yishmayapti eng muhimi futbolchilarimiz. O'zbekiston terma jamoasini aytib o'tdim. 4 2 3 1 ko'rinishda joylashgan maydonda deb. Saudlar 4 4 2. Lekin 4 5 1 ga ham o'zgarmoqda yoki 4 3 3 ga ham. O'zi aslida Stefan Silent ko'proq 4 3 3 sxemasidan foydalanishini nashrlar orqali o'qidik. Hozir ham shunga yaqinroq uslub qo'llanilgan. Lekin start tarkibda bizga taqdim etilgan. Aniqrog'i biz so'rab olgan joylashuvda ular 4 4 2 edi. Bir himoyachi, bir hujumchi oldinda qolyapti. İki qanot vakili bilan joylashmoqda odatda. Mana e'tibor qarating, hozir ham oldingi chiziqda 3 futbolchi. Ben Solih chap qanotga pas. Xavfli hujum. Top yuqoridan ko'tarildi. Darvozabon topga chiqishda biroz kech qoldi. Yaxshiyamki himoyachilarimiz uzoqlashtirishmoqda. Mana endi qarshi hujum uchun imkoniyat bor. Ammo top oldinga shunchaki o'tib ketyapti. Va yana Saudiya Arabistoni terma jamoasi o'ng qanotdan hujumga o'tdi. Zarba uchun imkoniyat qoldirildi. Zarba ham yo'llandi. Yaxshiyamki noaniq ketyapti. So'nggi daqiqalar, so'nggi soniyalar, taym yakuni doim biz uchun xavotirli bo'lgan va bu mana bu yoshlarda ham ko'zga tashlanmoqda. Badr al-Harbiyning zarbasi yaxshiyamki noaniq ketdi. Fol. Muhayit Salim'ni sarı kartışkası bor. Uchrashuvning birinchi bo'limiga hakem bir daqiqa qo'shib berdi. Asosiy vaqt yakunlanyapti. Yana bir daqiqa taxminan o'ynab berishadi jamoalar. Bitta hujum uchun vaqt yetadi. O'sha to'pni oldingi chiziqda saqlagan ma'qul. Jarima zarbasi to'g'ridan to'g'ri ichkariga pas berilishi ham mumkin. Hozir ko'ramiz. Chiziqni Islombek shogirdlardan talab qilmoqda, himoyachilarni ham oldinga o'tishini so'rayapti. Hakam ruxsat berdi. Pas ham amalga oshirilmoqda, to'p maydon tashqarisida. Hozirgi hujumni bartaraf etsak, to'pni egallab olsak, hakam birinchi taymni yakunlab bersa kerak. Ikkinchi qavatda kurash, to'p uzoqlashtirilmoqda. Va bo'ldi qadrli do'stlar. Farrux Yansurov birinchi bo'lim yakunlanganligini bildiruvchidagini chaldi. Yaxshi taym o'tkazdik. Yaxshi 40 daqiqa yoki 41 daqiqa. Vakillarimiz nazorat qilishda top nazorati ham bizda bo'ldi. Va 7-chi daqiqada Sardorbek To'lagan Mirzayevning goli evaziga hozircha biz Saudiya Arabistoni yoshlaridan ustun kelyapmiz. Kichik tanaffus, bizdan uzoqlashmang, tezda qaytamiz.
Assalomu alaykum hamma-hammaga. Shahruz, Behruz tug'ilgan kuningizdan tabriklayman. Katta yigit bu. Men Toshkentdagi Paxtakor stadionidan ikkalangizga tabrik jo'natyapman. Katta yigit bo'linglar, o'qishlarga kiringlar. Ota-onangni duosini olib yuradigan farzand bo'linglar. Tabriklayman. Osmonov xotira turnirida Saudiya Arabistoni va O'zbekiston U15 terma jamoalari maydonda to'qnash kelishmoqda. Ikkinchi bo'lim boshlanyapti. Hozircha hisob 0-1. 7 daqiqada Sardorbek To'lagan Mirzayev tomonidan kiritilgan gol vakillarimizga ustunlik taqdim etmoqda. Ikkinchi taymda O'zbekiston U15 terma jamoasi o'ng tomondagi darvozani qo'riqlaydi. Endi bizdan o'ng tomonda Saudiya Arabistoni terma jamoasi chap tomondagi darvozadan joy oladi. Va saudlar ikkinchi bo'limni o'zgarishlar bilan boshlamoqda. Jamoa bosh murabbiyi, demak, hozirgi natijadan qanoatlanmagan. Hozir bilib olamiz. Kimlar
ikkinchi bo'lim uchun maydonga qaytmagan Saudiya Arabistoni terma jamoasida. Uchrashuvni Farrux Yansurov boshqarib boryapti, unga qanotlarda Islom Azimov va Shohruh Azamov yordam bermoqda. Ma'murjon Ilhomov 4-chi hakam. Timur Abdullayev nazoratchi, komissar Yoqubjon Sohibov. O'zbekiston terma jamoasi oq, Saudiya Arabistoni yashil libosda o'ynayapti. 17-chi raqamni ko'rayapmiz tabloda. Uning o'rniga 11-chi raqamda Abdulla Al-Hazazi. Shuningdek 16-chi raqam ham maydonni tark etgan. Uning o'rniga Muxtor Ali Barnavi va 8-chi raqam, shuncha o'zgarish. Rad Ali Al-Shamrani raqib darvozasiga to'p kiritgan. Siz uchrashuvda kiritilgan birinchi golni tomosha qilib oldingiz. Ikkinchi taymda ham vakillarimizdan gol kutamiz. Hozir esa Saudiya Arabistoni ikkinchi bo'limni boshlab berdi va darhol oldinga tashlanmoqda. O'yin qanotdan ehtiyot bo'lish kerak. Aldamchi harakatlar, yuqoridan to'p ko'tarildi, bosh bilan zarba yo'llanish mumkin, to'p o'tib ketmoqda. Yana bir imkoniyat bor. Zarba yo'llandi, darvozabon yaxshi. Yaxshi Shokirov yana bir marta darvozasi daxlsizligini saqlab qolyapti. Jamoamiz sardori hisoblanadi mana shu posbon. Demak, O'zbekiston Ibrohim Shokirov birinchi raqam ostida darvozada. 4 nafar himoyachi ikkinchi bo'limda Islombek Ismoilov o'zgarish qilmadi, buni ham aytib o'taylik. Muhammad Ali Musaxonov 16-chi raqamda chap qanotda, Behruz Said Murodov 15 o'ng qanotda. Mo'minxon Bahodirxonov 4, Mo'minjon Shuhratov 5 markaziy himoyachilar. Yana bir hujum juda ham faol boshlayapti Saudiya Arabistoni va hozir yaxshi imkoniyati bor. Himoyachilarimiz to'pni o'tkazib yuborishdi, zarba yo'llandi. Yana darvozabon Ibrohim Shokirov. Ey, uxlashni to'xtating, markaziy himoyachilar uyg'oning. Hozir murabbiy ko'rsatma berish kerak, Islombek Ismoilov darhol reaksiya bildirishi lozim, aks holda gol o'tkazib yuboramiz. 1 daqiqaning ichida 2 ta xavfli vaziyat darvozamiz yonida. Qandaydir passiv boshlashdi vakillarimiz. Sardorbek To'lagan Mirzayev 6, Muhammad Habibullayev 10-chi raqamda, tayanch zonasidagilar bu. Abdusamad Saidov 8, hujum ortida Jamshidbek Rustamov 13, Sadriddin Hasanov 7, Muhammad Yusuf Fayzullayev 3-chi raqamda. Hujumkor uchlik edi bu. Hozir yana hujumda qo'pollik qayd etilmoqda. Ikkita yomon xavfli vaziyat bo'ldi darvozamiz yonida. Birin-ketin barchasi ortda qolyapti. Gol kerak Saudiya Arabistoniga. Tarkibdagi o'zgarishlar, tanaffusdagi ko'rsatmalar Saudiya Arabistonining o'yinini jonlantirganligini dastlabki taymda ko'rmagan o'sha xavfli vaziyatlarni ikkinchi bo'limda ketma-ket ko'rdik. Ketma-ket aniq zarbalar va har ikkalasida darvozabonimiz yaxshi o'ynadi va mana endi O'zbekiston terma jamoasining hujumi to'pga yetib borish imkoniyati bo'lmadi. Raqibning ham mana bu tashlanishini ko'rib olamiz, keyin Saudiya Arabistoni tarkibini ham eslatib o'taman. Markazda qo'pollik. Muhammad Turkiy Al-Otaybi darvozani qo'riqlayapti Saudiya Arabistoni terma jamoasida. Birinchi raqam ostida o'yinchilar 4. Mishel Aldaud. Tarkibni to'liq tanishtirib o'taman, keyin o'zgarishlar haqida ma'lumot beraman. Saudiya Arabistonida 6 Said Ad-Dawsari, 8 Rad Ali Al-Shamrani, 10-chi raqamda Abdulrahmon Sufyani, 13 Muhayid Salim, Ahmet Ashi 16-chi raqamda. Yana bir xavfli hujum.
Yaxshiyamki top qanotga olib o'tilyapti. Top maydonda qoldi. Zo'r o'ynadi vakilimiz. Olib chiqilyapti himoydan top. Mana endi qarshi hujum uchun imkoniyat bor. Top tezroq yetkazib berilish kerak, ammo top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. 17 Badr Al Harbi, Abdulaziz Al Favas, 18-23 Ahmad Abad Rabal Nabi va 24-chi raqamda Salim Ben Salih. Jamoa bosh murabbiyi Stefan Saland. Stefan Saland fransiyalik mutaxassis. Saudiya Arabiston terma jamoasida 3 nafar futbolchi maydonni tark etdi. Rad Al Shamrani, Ahmed Ashi, Badr Al Harbi. Zaxiradan Hussein Hilol Al Hamek. Abdulloh Al Hazazi va Muxtor Al Barnavi tushdi. Jarima zarbasi Sufyani top yonida jonli devordan bir nafar futbolchimiz o'rin olgan. Hakam ruxsat berdi, top ko'tarildi, darvozabon chiqish kerak, yo'q. Shart emas, top maydon tashqarisiga yo'l olayapti. Uchrashuvning 2-chi bo'limi, dastlabki 5 daqiqa. 2-chi taymda to'liq ustunlik Saudiya Arabistonida, buni tan olish kerak. Va hozir Islombek Ismoilov ham tarkibda o'zgarishlarni tayyorlab turibdi. Birozdan keyin demak tarkibda o'zgarish bo'ladi. O uzoqdan yo'llangan zarba xavfli. Shukrullayev va Sagdullayev maydonga tushadi 14-chi 18-chi raqam ostida. Biri hujumchi, ikkinchisi yarim himoyachi. Oldingi chiziq vakillarini almashtirmoqchi Islombek Ismoilov. Terma jamoamiz bosh murabbiyi. Hozir xavfli o'yin, qo'pollik, sariq ham bo'lishi mumkin edi. Tan olish kerak, jiddiyroq fol bo'ldi hakam. Faqatgina jarima zarbasi bilan cheklanyapti. Oxirgi nuqtada to'pni to'pga yetib borgan ekan, oyoqni tashlamagan ekan Musaxonov, shu sabab ham sariq berilmadi. Hakamning qaroriga to'liq qo'shilamiz. Jarima zarbasi ham xavfli bo'lmoqda. Yana Ibrohim Shokirov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Hozircha terma jamoamizda aynan Shokirov eng yaxshi menimcha. Siz uchun kim eng zo'ri? Albatta fikrlarni yozib qoldiring. Kimlar yaxshi ko'rinayapti? Endi markaz yarim himoyachilarimiz ham yomon emas. Alohida epizodlarda faollik ko'rsata olishdi. Darvozabon to'pni tezroq o'yinga kiritib berishi lozim. Chap qanot orqali bu safar boshlanyapti barchasi. Oldingi chiziqqa to'p uzatildi. Va yana qo'pollik qayd etilmoqda. Qo'shimchasiga mana bunday biroz bahsli holat. Har ikkala jamoadan qizishib ketganlarini hakam yoniga chaqirib suhbatlashib oldi. Bo'ldi, barchasi joyida. Fayzullabek
Fayzullayev, Muhammad Yusuf Fayzullayev maydonda tark etyapti. İkincisi adashmasam 8-chi raqam maydonni tark etdi. Saidov. Doğru uçunarsınız. Şahlı uçular xonasidan monitorsiz. Fakat jonli kadrni ko'rib uchrashuvni shaxlab boryapman. Siz bazı epizodlarni mendan yaxshiroq ko'rasiz. Yirik planda sizga namoyish etib beriladi. Demak, Fayzullayev maydonni tark etdi, hujumchi. Saidov maydonni tark etdi, yarim himoyachi. Abu Bakır Şükrullayev 18-ci rəqam ostida yarım himayəyə düşməkdədir. On 14-ci rəqamda Sagdullayev oynaydı. Sagdullayev hücumçu. 14-ci rəqam markazi hücumçu. Özbekistan U15 terma jamoasi da milli terma jamoaning qaysidir vaziyatlarini, qaysidir chiziqlarini eslatib yubormayaptimi? 14-chi raqam markaziy hujumchi Sagdullayevga ham mana shunday o'yin, mana shunday sermahsullik tilab qolamiz. 14-chi raqamlarga mos bo'lsin uning harakatlari. Yaxshi niyat bilan menimcha tanlangan. Ibrohim Sagdullayev. Ko'p mana shunday yigitlar terma jamoamizda markaziy hujumda 14-chi raqamni, endi turli yoshdagi terma jamoalarda 14-chi raqamni tanlashadi. Hozir sariq ko'rsatildi futbolchimizga. 13-chi raqam adashmasam Jamshidbek Rustamov ogohlantirildi. Qanot vakili. İkinci taymda Saudi Arabistonu yoshlari birinchi raqam bo'lib o'ynayapti. Biz top nazoratini topshirdik. Bu endi yangilik emas. Biroz orqaroqdan o'ynab qarshi hujumda ushlashga intilamiz. Raqibni xato qilishga majbur qilish. Lekin xato qilarmikan? Juda ham ortga chekinib ketish odatda jazolanadi. Birinchi taymda yaxshi uslub tanlangan edi. Eng yaxshi himoya hujum. Va xavfli nuqtadan hozir jarima zarbasi tepish imkoniyatiga ega bo'lyapti Saudiya Arabistoni U15 terma jamoasi. Shundoqqina jarima maydoniga yaqin hudud. 19-chi raqam ostida maydonga tushgan Muhtar Ali Barnaviga nisbatan foul ishlatilgandi. Top nuqtaga o'rnatilyapti, yana 10-chi raqam tepadimi? Sufyani aynan u standartlarni ijro etmoqda. Almashtirilgan top ko'ramiz qanchalik foydali bo'ladi. Tanlab olindi, nuqtaga o'rnatildi va aynan Sufyani tayyorgarlik ko'ryapti. Ortga qadam tashlandi, chap oyoqda yana zarba ko'ramiz. Hakam ruxsat bermoqda. Zarba yo'llandi, xavfli edi. Yaxshiyamki noaniq. Abdul Rahmon Sufyani.
Vakillarimizning hujumi yaxshi imkoniyat bor, pas kerak. Yo'q, zarba to'g'ridan to'g'ri xavfli chiqdi. Uh, darvozabon. Al Otaybi o'tkir burchakda. To'pni qaytargan ekan, lekin undan oldin demak, chiziqni kesib o'tgan. Juda ham xavfli vaziyat. Pas berilganda bormi? Pas berilganda. Pas ko'rmadik. Zarba ko'rdik. Ba'zida mana shunday, endi oldingi chiziq vakillarida bo'ladi, biroz qizg'anchiqlik o'zi yakuni yasashga bo'lgan xohish. Buni to'g'ri tushunish kerak. Har bir hujumchi, har bir hujumdagi futbolchi gol urishni xohlaydi. Bizda ham, raqibda ham, umuman o'zi futbolda mana shunday. Benzemalar Ronaldoga doim ham o'ynayvermaydi. Darvoqa men o'sha Realdagi bir vaqtda juftlikda o'ynaganlarni aytib o'tdim. Endi kuzatganlar yaxshi biladi. Hozir har ikkalasi Saudiya Arabistonida. Faqat boshqa jamoalarda vaqti o'tayapti. Yon chiziqdan vakillarimiz to'pni tashlab berishadi. Temp biroz pasaydi. Atay tezlikni pasaytirishdi vakillarimiz. Hozir qarshi hujumga qochish imkoniyati bor edi, lekin to'p uzoqlashib ketdi. Musoxonov to'pni chiqarib yubormoqda. Biroz tavakkal. Oldinga paslar ko'paydi. Himoyadan to'pni uzoqlashtirishda mana shunday uslub tanlanmoqda. Oldin paslar orqali chiqilayotganda hozir to'pni tepib yuborishmoqda vakillarimiz. Biroz natijaga o'ynash desak ham bo'ladi. Hozir to'qnashuv bo'ldi. Jarohat olgan futbolchi bor, yordam kerakmi yoki o'yin davom etadimi? O'yin davom etadi. Yon chizgidan raqiblar hozir to'pni tashlab berishlari kerak. Va O'zbekiston terma jamoasi qarshi hujumga qochib ketish imkoniyatiga ega edi. Eh. Sagdullayev to'pni oldinga tashlab olish chog'ida maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Foul. Havodagi kurashda hozir qo'pol ishlatilyapti. Jarima zarbasi. To'g'ri oldingi chiziqqa pas. To'p qabul qilindi, yaxshi qoldirilmoqda, tepildi. Uh, imkoniyat. Yana darvozabon to'pni ushlab oldi. Yana hujumni vakillarimiz tashkil etishyapti. Lekin bu gal jarima maydoniga kirishning imkoniyati bo'lmadi. Vaqt o'tib boryapti, 2-taymning ham yarmiga yetib keldik. Yana 20 daqiqa.
Chernogoriya va Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoalar raqobatida paralel o'yinda 2-turda 3-3 hisobda durang natija qayd etilgan. Demak, jadvalda hozir Birlashgan Arab Amirliklari 4 ochko bilan yetakchi. Chernogoriyada 2 ochko bor. Bizda esa mana bunday hujum, yaxshi imkoniyat, pas berildi, nihoyat zarba kerak. Zarba! Bu gol darvozabon yana Al-Otaybi jamoasini qutqaryapti. Mana yuqorida aytib o'tilgan holat. Pas berilsa xavfliroq chiqadi zarba. Lekin yon tomonga tepilganida yanada xavfli bo'lishi mumkin edi. 7-chi raqam ostida harakat qilayotgan Sadriddin hisobni 2-0 ko'rinishga keltirishi mumkin edi. Hasanov zo'r imkoniyatga ega bo'ldi. 7-chi raqam chapdan kirib bordi, to'pni to'g'riladi, tepdi. Darvozabon o'z o'rnida. Endi Saudiya Arabistonining hujumi yaxshi. Mudofa vakillari birinchi urinishni qaytarishdi. Imkon qadar sizning e'tiboringizga xavfli vaziyatlarni takroran ham namoyish etib beryapmiz. Ko'rib olayapsiz. Qanday holat bo'layapti? Va aynan xavfli vaziyatlar borasida ikkinchi bo'limda ham nihoyat yaxshi imkoniyatga ega bo'ldik. Birinchisida yetarlicha imkoniyatlar bo'ldi. Faqat bittagina gol ko'rdik. Biroz to'xtalish yuzaga kelmoqda. Yon chiziqdan to'p tashlab berilishi kerak. Imkon bo'lsa, biroz kattaroq pauza bo'lsa, O'zbekiston terma jamoasi zaxira o'rindig'ini to'liq tanishtirib o'taman. Yana kimlar bor, kimlar tushishi mumkin, umuman kimlar qaydnomadan o'rin olganligi haqidagi ma'lumotni. Buning uchun albatta kattaroq pauzani kutamiz. Chunki maydondagi holatni o'tkazib yubormasligimiz kerak. Va hozir yaxshi imkoniyat. Aldab o'tilsa birga bir holat bo'ladi. Chap qanotga pas berilyapti, zarba va bunus xavfli chiqdi. Yana bir imkoniyatdan foydalana olmadi. Yaxshi. İkinci bölümde xavfli vaziyetler boyunca halatını tenginleştirip koymaqdamız. Sadriddin Hasanov. Mana şu iki tasdan hiç bulmasa bir tasın gol geylendiriş kere gedi. Hasanov onu uşlap kalışı yaptı. Onu ublan güdeyim yekkem yekke. Küçülü oynaşı yaptı. Saudlar yon chiziqdan vakillarimiz to'pni tashlab berishadi. Muhammad Ali Musaxonov bu ishni bajaradi. Mana endi burchak to'pi. Markaziy himoyachilar hozir jarima maydoniga qarab yo'lga chiqishdi. Ikkala markaziy himoyachi ham. Bo'yi kaltaroqlar ortda qoladi. Gol talab qilishyapti muxlislarimiz. Biz ham gol kutamiz. Imkoniyatlar bo'ldi. Ikkinchi golga yaqin kelyapmiz. To'p yuqoridan ko'tarilmoqda.
Himoyachilar 2-qavatda uzoqlashtirishdi. Kurash endi qarshi hujumga imkoniyat qoldirmaslik kerak. Full bo'lsa ham mayli, fullsiz olib qo'yishyapti. Darvozabonga to'p qoldirilmoqda. Shokirov, Ibrohim Shokirov. O'ng qanot. Said Murodov. Va yana oldingi chiziqqa pas. Bu safar hakam jarima zarbasi belgilamoqda. Sariq. Aldaut. Mishal. Addaut deylik. Ogohlantirildi. Himoyachi, markaziy himoyachi. Va yaxshi nuqta. Chapoyoqning nuqtasi. Ruxsat berildi, to'g'ridan to'g'ri zarba. Ammo ko'rganingizdek, urinish muvaffaqiyatsiz chiqmoqda. Yana top olib qo'yildi. Darvozabon oldinga chiqqanini ko'rib, darhol vakilimiz topni ichkariga yo'llayapti. Noaniq, yana noaniq ketmoqda. Zarbalar bo'yicha aniq vakillarimiz oldinga o'tib ketdi. Katta farq bilan hozir ustunlikka bo'layapmiz. Raqib Saudiya Arabiston terma jamoasi himoyada xatolarga yo'l qo'ymoqda. Ular ko'pchilik bo'lib oldinga o'tayapti va mudofada bo'shliqlar paydo bo'lyapti. Bundan foydalanish kerak. Hozir qo'pollik yo'q dedi hakam Hasanovga nisbatan. Qoida buzilmagan. Texnikasi yaxshi ekan. Sadriddin Hasanovni 2-3 marta o'tib ketdi. Xo'p, darvozamizda Dostonbek Shavkatov, Ne'matulloh Rustamjonov bor zaxirada. Keling, mana bu yigitlarni ham baribir eslab o'taylik. O'yinchilardan Ahliddin Karimov, Nurbek Sarsenboyev, Jafar To'xtaboyev, Asadbek Ramilov, Abdumalik Asrorov, Xayrulloh Ergashev, Akobir Abruyev va Nurdavlet Tavlibayev zaxirada o'tiribdi. Islombek Ismoilov. Ko'ramiz ularning qaysilarini yana zaxiradan o'yinga tushiradi. Hozir oldingi chiziqqa to'p yetkazib berilmoqda. Himoyachi bilan yakka-yakka kurash kechdi. Keyin to'p o'ng qanotga olib o'tildi, saqlab turilibdi. Hujumni davom ettirish imkoniyati bor. Birinchi taymda ham, ikkinchi bo'limda ham O'zbekiston terma jamoasi o'ng qanotda ancha faol ishlayotganligini ko'ryapmiz. Aldamchi harakatlar, chiroyli harakatlar. Oh, baribir 2-1 ekanligi ta'sir qildi. To'pni olib o'tishning imkoniyati bo'lmadi. Va bir yo'la 3 futbolchimiz maydonga quladi. 4-chisi ham, 5-chisi ham. Nimalar bo'lyapti? 5 nafar futbolchi hozir yordam so'ramoqda. Kimlardir o'zgarish so'rayapti. O'zgarish hozir raqib jamoa safida bo'ladi. Ahmet Hussein Hamza.
12 raqam ostida tayyorgarlik ko'rayapti. Bizda ham o'zgarish bo'ladi. 2 raqamda Ahliddin Karimov. Himoyachi Ahliddin Karimov tayyorgarlik ko'rmoqda. Baribir mana bu to'xtalish, mana bu jarohatlar ko'proq jismoniy tomon bilan bog'liq. Juda ko'p terma jamoalarimizda mana shunday holat ko'zga tashlanadi. Jarima zarbasi yuqoridan to'p yetkazib berildi. Darvozabon chiqib kelyapti, ushlab oldi. Bahs davom etadi. 70-chi daqiqa. Hisob 0-1. Vakillarimiz oldinda. Demak, o'zgarish 13-chi raqamda harakat qilgan Muhayid Salim almashtirilmoqda. Uning o'rniga 12-chi raqamda Ahmed Hussein Hamza maydonga tushdi. Qanot vakili ekan, chap qanotga qarab yo'l oldi. Salim aynan chap qanot himoyada o'ynagan edi. Darvoqa uning da Salimda sariq ham bor edi. Hamza uning o'rnida o'ynaydi. Yana 10 daqiqa yigitlar, chidab berish kerak. Bizda ham o'zgarish bo'lmoqda. Nurbek Sarsenboyev va Ahliddin Karimov tayyorgarlik ko'rayapti. Hozir hakam so'nggi daqiqalarda biroz jarayonni qo'lga olishi kerak. To'qnashuvlar, qo'polliklar, asabiy holatlar ko'paymoqda. Yettinchi raqamni ko'ryapmiz tabloda. Hasanov maydonni tark etadi. Aytib o'tganimdek, maydonga 2 va 9 raqam ostida Karimov Sarsenboyev tushmoqda. Jarima zarbasi amalga oshirildi, to'p oldinga yetkazib berildi. Himoyachilarimiz o'z o'rnida. Sarsenboyev hujumchi. Karimov himoyachi. Hozir o'yinni davom ettirsa bo'ladi. Qo'pollik yo'q, barchasi joyida. Yaxshi markazga qarab kirayapti. Pas berildi, imkoniyat bor, zarba kerak. Zarba yo'llandi-yu, o'xshamadi. O'xshamadi zarba. Undan oldin to'qnashuv ham bo'ldi. Jarohat olgan futbolchi bor. Hakam o'yinni to'xtatadimi? Yo'q, hozircha ruxsat berayapti. Yansupov Sarsenboyev zo'r o'ynadi. Keyin pas beryapti Shergiga. Bu yog'ida Karimov zarbani ko'ngildagidek bera olmadi. Nurbek Sarsenboyev yordam olyapti maydonda. Yana to'xtalish. Chap oyoqda og'riq his qilmoqda. Sarsenboyev o'zi pastdan keyin turmadi. Tibbiy yordam
tibbiy yordamdan keyin futbolchi maydonni tark etish kerak, lekin hozir hakam bunga e'tibor qaratmadi. Nurbek o'yinni davom ettirib ketdi. Vakillarimizning hujumi yo'q, tark etdimi? Mana shu holatga hozir saudiyalik murabbiylar e'tiroz bildirishdi. Hozir esa xavfli hujum, zarba noaniq ketmoqda. Yana 5-6 daqiqa taxminan vaqt qolyapti. İkinci bo'limga hakam ko'proq qo'shib beradi. To'xtalishlar bo'ldi, jarohatlar bo'ldi. O'yindan tashqari holat bor edi, shu sabab borilmadi. Yana 2 futbolchimiz maydonga qulab tushmoqda. Menimcha mana shu holatni kamaytirish kerak. Shaxsiy fikrim. Toza o'ynayverish lozim. G'alaba qozonyapmiz, o'yin chiqayapti, raqibni bosimda ushlayapmiz. Kerak holatda. Jarima zarbasi. Vaziyatni aynan O'zbekiston yoshlari davom ettirish kerak. Top o'yinga kiritib yuborildi. O'yin qanot orqali davom etamiz. Yana oldingi chiziqqa pas, noaniq ketdi, to'p yetkazib berish. Keyin kurash. Nurbek ancha yaxshi qo'shildi. Bahsga. Bu yerga 2 markaziy hujumchi bilan o'ynayapmiz. ga o'zgardi menimcha sxema. Yana bir e'tibor qaratamiz. Chunki aynan Sarsenboyev ham, Sagdullayev ham markaziy hujumchilar va ular oldindan o'rin olishdi. Sagdullayev raqibni ta'qib qilmoqda. Nurbek yordam berish kerak. Bosimdan chiqib ketmoqda. Saudiyaliklar qolgan barcha o'z yarim maydonimizda raqibni kutib olyapti. Yaxshi. Himoyaning birinchi qatori yo'q, to'pni qaytardi. Birinchi o'yinda Birlashgan Arab Amirliklari U15 jamoasiga qarshi bahsda dastlab 2 gol o'tkazib, keyin vaziyatni biroz o'nglagan edik, lekin baribir mag'lubiyatga uchraganmiz. Va mana shundan kelib chiqib, mana bu bahsdagi hisobni ushlashga bo'lgan urinishni tushunsa bo'ladi. Har qanday jamoa qaltis holatda biroz vaqt cho'zadi. Bu futbolning bir qismi. Tarkibda yana o'zgarish bo'ladi. Jafar To'xtaboyev tayyorgarlik ko'ryapti, 19-chi raqamda yarim himoyachi. Saudiyaliklar hozir markazdan ancha yaqin kelishdi. 10-chi raqamdagi Abdul Rahmon Sufyani o'ziga xos boshqaruvchi rolini o'tayapti Saudiyada. U orqali hujumlar tashkil etilmoqda. Markazdagilar, tayanch zonasidagilar O'zbekiston terma jamoasida asosan bosimni qabul qilyapti, raqibni kutib olmoqda. Ular xavfni bartaraf etishayapti. O'sha zarbaga
qo'yib berishmayapti zarba hududiga chiqishga, erkin kirib borishga yo'l qo'yishmayapti, bu yaxshi. Va tarkibda yana o'zgarish bo'ladi. 13-raqam maydonni tark etadi. Bu Jamshidbek Rustamov. Birinchi taym juda ham faol bo'ldi. Yaxshi o'yin o'tkazdi Rustamov ham. Va adashmasam sariq ham olgan edi. Uning o'rniga aytib o'tganimdek 19-raqamda Jafar To'xtaboyev maydonga tushmoqda. Yarim himoyachi o'rniga yarim himoyachi. Jafar Bekka albatta mana bu bahsda omad tilaymiz. Beş dakika. Yani 5 dakika devamında bana bu uçraşını kuzatıp boramız. Bizni 5 dakika galabadan ajratıp turuptu. Rakip keyse 5 dakika imkoniyat. Darvoza bon çıkıp geldi. Topni yon tomonga tepa yaptı. Barchasi joyida. Oh, pas o'tmadi. Endi bu yoqiga taqib kerak. Ruhiyat juda ham muhim yoshlarda. Ishonch. So'nggi 5 daqiqa mana shu ishonchni ko'rishimiz lozim. To'p shunchaki maydon tashqarisiga chiqarib yuborilmoqda. Imkon qadar qo'polliksiz to'xtatilishi kerak. Uzoqdan zarba yo'llanadimi? Yo'q, yopildi, yaxshi. Bu safar jarima maydoniga to'p olib kirildi, keyin esa zarba. Texnikaga tayanib hozir Abdul Rahmon Sufyani to'pni darvozaga yo'llashga harakat qildi. Mana bu jamoada aynan Sufyani umuman boshqa daraja ekan, haqiqiy yetakchi. To'g'ri, doim ham o'yinni o'xshamayapti, zarbalari aniq chiqmayapti, lekin baribir o'sha harakatlarida chiroy bor, texnikasi zo'r, aql bilan o'ynayapti. Markazda dirijor vazifasini bajarmoqda. Yaxshi, yon chiziqdan aynan O'zbekiston terma jamoasi to'pni o'yinga kiritib beradi. Yana bir necha soniya yutib olish imkoniyati bor. Yana 3 daqiqa taxminan vaqt qolmoqda. Oldingi chiziqqa to'p tashlanyapti. Va oxirigacha ta'qib kerak. Ha, aytayapman, Saudiya Arabistoni terma jamoasi himoyasi ham juda ideal emas. Bosimga dosh bera olmayapti va xatolarga yo'l qo'ymoqda. Mana shundan foydalanish kerak. Bir marta foydalandik. Ikkinchi bo'limda ham imkoniyatlar bo'ldi. Ammo hozircha ikkinchi bo'limda hujumchilarimizga omad kulib boqmayapti. Eslatib o'taman. Musobaqada 3-chi turda O'zbekiston va Chernogoriya terma jamoalari o'zaro ro'baro kelishadi. Yopilish o'yini bo'ladi. Bunyodkor stadionida o'tkazilishi reja qilingan. Mana shu bahs.
imkon bo'lsa tomosha qilish uchun keling. Biz ham albatta sizning e'tiboringizga uchrashuvni namoyish etib beramiz. Top uzaklaştırıldı. Nurbek rakibini takip kıldı. Sagdullayev ham unga yordamga yetib keldi. Hozir Saudi Arabistonu terma jamoasi chap qanotdan hujumga o'tmoqda. Markazlashdi. Pas yaxshi, yaxshi. Hujum vakili topga yetib bora olmayapti. Bu Sahiridan o'yinga qo'shilgan Muxtor Ali Barnavi. Yarım daqiqa va O'zbekiston U15 terma jamoasi musobaqadagi birinchi g'alabasini rasmiylashtiradi. Xotirjam o'tkazishdi bu yog'iga. Futbolchilarimiz Islombek Ismoilov shogirdlari tempni biroz pasaytirishdi. Kerak vaqtda natija uchun ham o'ynadik. Buni ham bilish lozim, buni ham o'rganish kerak. Yana bir qo'pollik, yana vakillarimiz foydasiga jarima zarbasi. Vaqt tugadi. Oxirgi imkoniyat, oxirgi holat bo'ladi bu uchrashuvdagi. Hakam tezroq to'pni o'yinga kiritishni so'ramoqda. Futbolchi orqa chekinishi kerak. Mana endi yuqoridan to'p uzatildi. İkinci qavatda kurash. Qarshi hujumga qo'ymaslik lozim. Topni chiqarib yuborsa ham mayli. Bo'ldi. Farrux Yansurov final uchtagini chaldi. O'zbekiston U15 terma jamoasi Saudi Arabistoni terma jamoasini kichik hisobda mag'lubiyatga uchratayapti ikkinchi turda. Bahsdagi yagona gol muallifi Sardorbek To'lagan Mirzayev bo'ldi. 7 daqiqada jarima zarbasidan keyin u bosh bilan raqib darvozasini ishg'ol qilgan edi. Kichik hisobdagi g'alaba. Yaxshi o'yin, 2 bo'limda ham, 1 taymda ham yetarli imkoniyatlar bo'ldi. Eng muhimi, 1 uchrashuvdagi xatolardan to'g'ri xulosa chiqarildi. Islombek Ismoilov shogirdlarini, O'zbekiston U15 terma jamoasi vakillarini va albatta futbol muxlislarimizni mana bu g'alaba bilan tabriklagan holda reportajimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha xayr, salomat bo'ling.